skrashda oddiy pomidor chizish uchun biza mana dumaloq shaklini olib turib, bundan rang olamiz. Masalan, cheti qora bo'lsin, o'rtasi neobычный past tomonda mana buni olamiz. Mana shu holatda mana dumaloq chizib oldim. Masalan, pomidor shakli mana pomidor. Shu pomidorga menga mana shu pomidorga rasm chizib olgandan keyin xohlagan bir harakat keltirmoqchi bo'lsam agar buni mana misol 60 ga borib F6 tugmasini bosib olaman. F6 tugmasi mana harakat bo'ldi va birinchi tugmada mana bu yerda o'ng tugmasini bosam mishkani Create Movement Twin degan programma buyruq paydo bo'ladi. Bossam mana stelka hosil bo'ldi. Shu stelkada mana bu stelka belgisini ushlab olib buni harakatlantiraman. Masalan, har bir o'ntalikda orasini ochadigan bo'lsam, mana 10 ni bossam tepaga, 20 ni bosaman buyonga, 30 ni bosaman pastga, 40 ga bosaman mana buyon boshqa olib qo'yaman va 50 ga bossam keyin betga va 60 da shu holatda tursin. Mana bu yerda agar biz mana kontroldan play bersak, pomidorimiz harakatlanyapti mana. Oraya harakat oldu ve ikinci layer olaman, yana qatlam olaman, ochaman bu oynani. Mana bu nuqtaga, bunga ko'rsam, yana shu nuqtadan foydalanib olib turib, cheti qora, ichi oq holatda mana olaman. Boshladik. Mana bitta ko'z. Mana ikkinchi ko'z. Kelinglar. Shu holat bo'lsin va buni chiroyliroq qilish uchun o'chirg'ich bilan texnikali chizib qo'yamiz bunday qilib. Mana bo'ldi. Shu holatida endi biz buni harakat beramiz. Bu yerga F6 tugmasini beramiz. F6 tugmasini bosganimizda bu yerda yana o'ng tugmani bossamiz birinchi nuqtadan harakat keladi va bu harakatlarni mana shu bo'limlarda bo'lgan joyimda harakatga keltiraman. Ko'rasiz, stelkani olaman. Mana 10 da bo'lganman. 10 to'g'ri 10 ustiga bosaman. Ko'z qolib ketdi olaman deb pastga qilib qo'yaman mana. 20 raqamida mana ko'zni olaman deb tepaga qo'yaman. 30 raqamida olib ko'zni olib masalan tomonga qo'yaman. 40 raqamida mana 50 raqamida mana va 60 da kelinglar tepaga qarab olsin. Harakatda ko'ramiz. Control play. Mana ana endi buning ichiga ko'z qorachig'ini yaratish uchun yana layer olamiz va bu nuqtaga qo'yamiz. Shu holatda ko'z ichini qora bo'lgani uchun buni qora olamizda keyin mana dumaloq holatda chizamiz ichiga keling mana. Bitta dumaloq, ikkinchi dumaloq. Kichikroq mana bo'ldi. Bunga ham 60 raqamida F6 tugmasini bosamiz. F6 tugmasini bosgandan keyin birinchi qatorga birinchiga bosib, keyin o'tini bosamiz. Ko'rsangiz mana bu yerga keldi. Endi har bir yana mana bu bo'limlar bilan to'g'ri-to'g'risida ko'zlar o'chib chiqadi mana. Ko'z qolib ketdi. Xo'p, ushlaymiz stelka bilan. Mana 20 ga qo'yamiz. Ko'z qolib ketdi, ko'zni olib keling bunday qaraydigan qilib qo'yamiz mana. Neobычныйroq qilib qo'yamiz keling. 30 raqamida sal 30 sirg'anibdi. Ko'z mana bitta qoladi. 40 da ko'z sizga qarab turibdi. 50 da ko'z yana sizga qarab turibdi. 60 o'rtada keling mana shu holatda bo'lsin mana. Harakat ko'ramiz. Control play. Ishlab turibdi. Orasi qancha uzoq bo'lsa shunchalik sekin harakatlanadi. Xo'p, bundan yana tashqari bizada Ctrl Shift bilan mana ishlatsak bo'ladi. Bu holatda biz ekranni ochsaylar mana yursa bo'ladi. Shu F10 bilan to'xtatamiz.